variant ketdi aka. Bo'laveradi. Variant ham bo'laveradi. Bo'lsa mashinani tezroq oling aka, nomerni sizgina qo'yib beraylikmi? 2013-yil ishlab chiqarilgan Chevrolet Cobalt. Mana 3000 pullangan chiqaradi. 2011-yil ishlab chiqarilgan Lacetti bo'ladi, Noran avtomashina. Telefon nomer aytib borsang aka, telefon nomeri yo'qolib qol ketmiş ko'rdim. Endi hozir qayerga qilishadi ular aka? Adresni ayting bo'lmasa. Qavatli mushoylar bor ekan do'stlar, aniq aytdi akam. Garantiyasi bor. 3 yil garantiya beriladi. Rezinkali. Sizlar 15 ga 16 Cobalt sizlar uchun mana oppoq ranglidagi. Ushbu avtomashina qancha? 7000 kami bor ekan aka. Ma'lumotlarni beradigan bo'lsak, qancha yurdi akam? Assalomu alaykum, qadrdonlarimiz. Ko'rib turganlaringiz barakat o'z kanali sizlar bilan tilab oldi. Do'stlar, bugungi video roligimiz Namangan Norindan bo'ladi. Ko'pchilik so'ragan avtomashinalarni qo'ldan kelgancha syomka qilganmi o'sha asosiy avtomashinalarimiz Gentra, Cobalt, Lacetti bu. Nexia 2-3 lardan ham syomka qilganman. Ko'rasizlar, videoni oxirigacha ko'rib, yoqsa like bilan qo'llab-quvvatlab qo'yishingizdan chiqmasin do'stlar. Barchangizga yaxshi kayfiyat tilab qolaman. Video roligimizni boshlaymiz. Rossiyaning Moskva, Sankt-Peterburg shaharlarida ishlayotgan qadrdon do'stlarimiz bo'ladigan bo'lsa, kargo xizmatini sizlarga taklif qilaman. Xudo xohlasa sizlarga yuklayni ishonchli, tez, qulay, arzon narxlarda O'zbekistonda istalgan 12 viloyatiga uylaringizga yetkazib beriladi. Adminga telefon qo'yganlaringizda Barakat O'z kanalidan oldim sizlarga. Albatta siz uchun chegirma ham mavjud do'stlar. Gentra so'ragan obunachilarimizga mana Gentralardan boshladik. Noran avtomashina bozorida har xilidan ko'rsatib o'tamiz. Jikan kirangda 2020-yil avtomashina. Balon holatlari yaxshi balon qo'yilgan aka menga. Kum xodiganidan qo'yilgan. Tirikchilikdami dehqonchilikmi aka? Tirikchilikda. Yurgani qancha yurdi? 48 000 probek. Salon holatlarini bir qator ko'rsatib o'tsam, 3 shunka qo'yganman. Qatsa, eshiklar shunka bo'lganmi? Hamma yeri shunka. Hamma yeri shunka bo'lgan. Polnisti shunka. Qanotlar yetib shunga o'yin ekan do'stlar, bunaqasi kam uchraydi bir. 1.25 deyman, to'g'ri. 1.5 avionli uzr do'stlar, adashib ketdim. ABS bor, konditsioner, gaz qo'yilmagan mashinaga, gaz akkumulyator. Kraska, pitno, rixtovka. Toza mashina. Kraskalari toza, jikang, kirangda. Bismillah, orqasini ochdim mana 50 partiya firma nomeri ekan. Zapaskasi yo'q, orqalari shunga bo'lgan. Bo'lnisti. Shunkalar qilingan. Tomlagacha shunga bo'lgan ekan. Aka, buni narxini qancha aytyapsiz endi? 11200 deyapmiz aka. 11200 kam bo'l kelishtirib beramiz. Suvda ko'rdimi? Suvda qilishdimi? Qancha qil? 10700 ga bermayapsiz. Üstü yurtta yaplaşalımız. 5-6 bin pul buna var yani ki çıkardım belki bu. Yaplaşalımız. Dokümentler kan ne böyle? Dokümet kim ne? Firmamı yapışkan mı? Nam gözsüz göremem ben. Afarım ne böyle? Fakat oldu sattı. Dostlar, fakat oldu sattı şartına abone satılırken Gentra. Malum o tolu oldu inşallah. Bağlanıp gör orası ile. Telefon nomer? 94 96 106 91 91 bozoringizga kelsang aka, salomat bo'ling. Qiziqsa kelinglar. Sizni ko'rasizlar do'stlar, 1700 ga berilmagan Gentra. Cobalt so'ragan obunachilarimizga 2013-yil ishlab chiqarilgan Chevrolet Cobalt 1 yevro mexanika. Ha, mexanika. Mexanikasi. Tidina badagrafi bor. Diskari qo'yilgan. Probegi qancha bo'ldi aka? 108 000 13 yil. Oldi oynaymiz knopka, orqasi mexanika bo'ladi. Orqani ochgan knopka, oldini rul tushib chiqadi. 108 000 bosib o'tgan masofasi, magnitofon, abagrev sedeniya, richay qo'yilgan ekan. Bitta barkamayapti. Ashka tarpedalar, yaxshi video registratorlari bor, zadniy kamera. Bu aka o'z mingan mashinami, tirikchilikdami? O'zingiz mingan mashinangiz, motor hadovoylari yaxshimi? Nuqsoni yo'q, xudo xolasi. Kraskalari toza. Standartni to'g'rimiz. Konditsioneri yo'qdan ekanda buni. Konditsioner yo'q, 1 evrodan bo'lmaydi. 1 evrodan konditsioner bo'lmaydi. Xo'p, yaxshi, zapravkalar oldim. Motor hadovoyi yaxshi, kraskasi toza.
Orkalar yani spor. Aki orkasını aç verirse kinopkede açıldı mı yok mu? O defizör, spoiler. Ciddi. Ha bu oldu açıldı gereken ki. Su nasıl var ki ama orkası da bunu. Kalon geledi mi veremiz mi ki? O sana deli demir gez. Bu kalon geledi mi veremiz mi? Su nasıl mı bu? Su nasıl? Remonçe. Ovalin ya. Pitno metno siyem mi o ki? Yok yok. Yok. Dakimetler kendi bu lan. Generalni oldi sotdi, chetda bitib o'radi. Xo'p, narxini qancha aytyapsiz aka? 7200 dan o'tib beramiz. Suvda ko'rdim aka. Suvda endi bo'lib turibdi. Qanchani ko'rdi? Yaxshi narx kelishib beramiz. Bir 6.5 atrofida bitishib olamizmi? Qiziqqan har dori bo'lsa, mashina chiroyli ekan aka. Kommentariyada yozishyapti, so'rashayotganlar va shuning uchun sal narxi yaqinlashtirib aytsin. Yaqinlashtirib, shu kelishaveramiz. Kelishamiz. Bu 3.5 ming uchun puli bo'yi variantga ham chiqadimi aka? Yaplaşamız. Dokumentlerini ettim. Variyantı bor. Boşun hoşundaki partiyeli geç. Böyle uğradı. Bunu istiyorum böyle uğradı. Hoşuna koyayım. Ben akıllı uğradım. Kızı kör orasıyla dostlar. Telefon nömer? 99. 764. 22-20 tora. Bazarızı versen ki. Dostlar bana 3000 pülleyen tık uğradı. Lasetti sorun ya bu nesillerimiz ki yine bitti 2013 yıl cisi bir ayla giden şu hafta masini. Kaçta? 7000 kâme bora ki ki malumatlarını veriyorum bu sey kaçta yurda ki masini? Masini. Turizm ya turizm ama yurda. Turizm abi yurda trisliyim diye kontrolüm ki. Bozuz masiniz. Motor hadi o yaşlı mı? Bursa ikinci motor. Yani kalındı. Abes bor kendisi. Gazlar bor, akkumulyator holatlari yangi. Tutdi yumshoq balon. Balon holatlari yaxshi. Xo'p, kami bor gap bo'lishi mumkin emas aka. Salondan ko'rsatib o'tsak. Lyuks salon pozitsiya bo'yicha 2-pozitsiya, chexollari ham bo'lganda. Salon holatlari yaxshi do'stlar. Bu holatda ko'ringlar, polinglar qilingan magnetofon shu. Zentra magnetofon qo'yilgan aka. Ruli nasetdi o'zining rulida. Bu yaxshi, vetrovkalar qo'yilgan, sumkalari bor. Qarab minilgan mashina aka. Siz ko'ziga qaralmayapsizlar aka. Chiqsa uni yangilab olsa bo'ladigan narsa. Zapaska yo'q. Zapaskasi yo'q. Bori shuni sotamiz-a yo beramizmi aka? Shuni sotaveramiz. Yaxshi. Kraskalarini qanday dedi aka? Qadovi yaxshi. Kraskalari. Kraskalari. Yani foizli hesaplar bir aitsem video görüyorken adamla hem malumat bu polette ki bar diyemiz telefonda yapılaş çünkü uğrağımız koyan ne ki rakimiyetleri genelini aldı sattı namımızda bol uğradı hemmesi bol uğradı dostlar alakaya çıkasıyla hekem numarları ekranda barter varyant gelişin uğradı gelişemiz telefon numar 93 778 hop 66 22 778 66 22. Nexia 1 da narxansi ham kelishaveramiz. Batterga Nexia 1, Nexia 2 larga yaxshi holatda esa kelishilaveradi. Bozorlar ham bersan aka, salomat bo'linglar. Xo'p. Qavatli. 3 qavatli mishoylar bor ekan do'stlar, albatta aka. Garantiyasi bor. 3 yil garantiya beriladi. Rezinkali. Ha, rezinkali. Endi buni ana shu urib yurganlar bilishadi. Mana ikkisini ham ko'rsatib qo'yamiz. Mana toza koja. Mana ichida brezenti bor, undan keyin penasi bor mana 3 qavat. Bu brezent. Mana jami 3 qavat. Puli 350 ming so'm. 3 yil garantiyasi bor. 3 yil garantiyasi bor. Endi biz aka uzoq yaqindan ko'rishadi-da, dastlabkasi qanday bo'ladi? Dastlabkasi vodiy ichiga kilometrga qarab kelishiladi. Kelishiladi, aka. Qashqadaryo viloyatiga 10 kilometrgacha bekorga olib beriladi. Bekorga olib borib beriladi. Taksidan pulni bera oladi. Bera oladi. Kelishaveramiz. Buni kattalari hozir eng qimmatlari 350 ming so'mdan. 350 ming bo'lsa 300 ming so'm. Bu 2 qavatli boksyorovskiy rezinoviy mishon, mana ichi.
Bunu 200 bin son. Bunu 2 yıl garantiye bu hareket. 200 bin son, 2 yıl garantiye. Bu Banksiyorski. Banksiyorski. Bu balaçalı ya bunlar. Bu yaşlarımız ya. 50 bin son, o sonum çalıyor. Yaş bunlar. Bunu alamaz 35 bin son. Neyse 35 bin son. Doğalası. Doğalası her türden var. Telefon numaramız 93'li. 781 57 77. Aloqa chiqarasizlar, sportga qiziqadigan do'stlarimiz, aka-uka, opa-singillarimiz bo'ladigan bo'lsa, akamiz o'zlari informatsiyani berdilar. Shu norim mashina bozorida, men akam savdolar qilyaptilar, aka. Alloh savdosi bersin, salomat bo'ling. Baquvvatligi garantiya 3 yilga baholasi. Hech bo'lmaganki, salomat bo'ling, kam bo'lmaydi. Nexia 3, Aveo so'ragan obunachilarimizga 2018-yil ishlab chiqarilgani. Aka dokumentlar qana bo'ladi buni? Generalni oldi sotdi. Faqat afarmlarni ham shetda bitadi. Shetda bitta yurgan qancha yurdi? Balonlari yaxshi. 57 ming probek, vetroy qo'yilgan mashinaga. Barakot uskanalar aka, lyuks salon, to'shichalari bor, chixol, poliga yo'q, ko'ringlar qilingan ekan ta mashinaga. Bilasizmi, egalaridan ko'proq tortib turibdi, bir so'raymiz. Aka tirikchilikmi dehqonchilikmi bu? O'zlari mingan mashina. O'zlari minishgan mashina. Oldan ko'rsatsak, gazlari bor. Priyaramabiyon motor, Atlant akkumulyator, ABS sistema, konditsioner joyida. Zapravochniyimiz oldida. Kraska, pitno, rixtovka, qatta. Mana shu eshigi-ku, qanoti. Bo'ldi. Qoyan detali, tosa, bular ham o'zi chiqqanmi, almashim netmaganmi aka? O'ziniki bo'lgani. Yaxshi, 90 tali temir gaz, aptechkagini tushitil bor, zapaskasi bor aka. Bor zapas. To'g'ri, zichcha qiyin ekan buni ochish. Bo'ldi, qo'yaring. Ishandik. Dokumentlarini aytdi, faqat oldi sotdi bo'lishini, kraskalari, ma'lumotlari yetkazilindi. Puli qanaqa ekan? 7800. 78 dan o'tib beramiz. Suvda ko'rdim aka, baho qilishdimi? Hali bir nima bo'lgan yo'q. Bir 7 71 lar atrofida gaplashib qolamiz. Qiziqqan har doriga aka. Aloqaga chiqarasizlar do'stlar endi. Ushbu detallar yengil kraskasi bor deyaptilar egalari. Afarmlaniga. Boshqa mashinaga barterga, o'zaro variantga pul zaruriyatdan sotilayapti. Do'stlar, pul kerak ekan, shuning uchun sotyapmiz deyaptilar ekan. Telefon nomer 99 658 57 90 bozoringizni bersan aka, salomat bo'ling. Aslida qiziq ko'rasizlar, egalaridan puli arzon Nexia 3. Do'stlar, 15-16 Cobalt sizlar uchun mana oppoq rangliidan saka diskalar qo'yilgan, lostdan chiroyli. Lekin qanday uchun uzr so'rab qo'yaman do'stlar, Norin bozorini bosib olganlar aka. Probegi qancha bo'ldi aka? 130 ming probegi bor. Mana holatlar yaxshi, saka diskalar o'ziga yarashib turibdi, chiroyli. Lyuks salon. Chixol poli ko'ringlari bor, 130 ming bosib o'tgan masofasi, magnitofon Pioneer. Hop, yaxshi, barlari bor avtomashinamiz, shifka torpediga nazar solamiz, yaxshi, chiroyli pataloylar. Alcantara qilingan, chiroyli qilib. Oldini ochamiz, gazi, injektor italyanski gazi bor. Orqasini ochgan, kinopka qilib berishgan ekan, ochib qo'ydik. Motor hadoylari yaxshimi aka? Yaxshi-da. Bir yarim avion motor gazlarini aytdi, injektor italyanski 4-chi pakalining gazlari bor, ABS konditsioner joyida, akkumulyator holatlari yaxshi. Kraska pitno rixtovka. Kaput krilovda bor ozgina. Kaput bilan krilovda ozroq kraskasi bor. Ichiga o'tmagan holatlar. Ichiga o'tmagan ko'rsatib ko'rib olishaveradi aka. Ustalar bo'lsa, bemalol ko'rsatib. Sotib olishlari mumkin do'stlar. Do'ppini reklamasi davom etyapti sizlar. Akamiz radio uzildi. Tushunmaganlar bo'lsa, gazi temir ekan, orqalarini polnisti shumkalar qilingan. Zapaskalari bor. Qanotlar, eshik. Hamma yo'q shumka ekan-a buni, shoqol qanaqa qolib ketgan ekan. Shumka qilingan. Summasi qanaqa aka buni? Bizmi 7600 deb turibmiz. 7600 kam bo'lsa kelishtirib beramiz aka. Ko'rgan narxi bo'lsa bir yaqinlashtirib chiqarib beraylik shuni. 73,5 ga.
Doğru açtı bilmiyorum. Derimen yenisi telefon konuşursun belki. Hiçce boğur. Hiçce koşuşa. Belki metler daha verin nasıl oldu sattı bitti oraya. Bu dokumuz böyle ki yarım da varyantı boğur. Varyant. 20 bin pulu boğurlaka 5 yıl geçe bankası beraber. 2 yarım bin pulu boğurlaka 5 yıl geçe banka bitti oraya. Oyuzu kanak abay? 30 foiz böyle değil. 30 foiz? 30 foiz. 30 foiz yenili. Banki bo'larken do'stlar faqat 2 yarim ming pul bilan aloqaga chiqib o'rasizlar. Boshqalar barteri ham bor ekan. Xo'p. Telefon nomeri aytaversang. 88 571 aha 55 77 2-chi. Xo'p, bunisi 99li 391 aha 55 57. 55 57. Bog'larni savdolashib ko'rasizlar do'stlar. Kobalt soruyor bu nesillerimiz ki kimi unturun tini işlem çıkarılıyor, kiraskiyas tozası deneyin. Dokümanlar da birini saldı sattı. Bir de uğradım belki. Yaxşı. Balon haletleri güzel. Salonda görsey. Prastoy, birinci pozisyon avtomaşinamız. Lekin pul qo'yib qo'yishdi kalita bilan chiladigan 251 ming bosib o'tgan masofasi. Magnitofon bor. Bez konditsioner, bez abagrif. Gazlari qo'yilgan. Buni orqasini ochgani knopka qilishmayapti, kalitdani. Qaysi knopka ochyapti endi aka? O'zi ochib berasiz orqasini. Ha, nari o'zini kalitadami? Ha, men hayron bo'ldim, bu pultda orqani ochadigan ko'rinmadi deb. 1.5 motoridan standart motormiz, 5 konditsioner, akkumulyator yaxshi. Gazlar qo'yilgan mashinaga. Aka, buni motor hadovida shikoyatlari yo'qmi? Zo'ra xudo xolasi. Yaxshi, dokumentini boshidan so'rab o'tdim. Bo'ladi hamma narsa. 90 tali temir gaz. Zapas balon, dam kirat bor. Yaxshi, orqalari butun chiroyli xudo xolasi. Aka, buni pulni qancha aytyapmiz endi? 7.5 dan tushib beramiz. 7.5 jitcha tikda aka. Toza mashina. Navarochnisini ko'rdim 72 aytyapti aka. Buni da aytaylik, sotaylik aka. Qardorlarimiz bor. 73 ga beramiz. Variant bo'ladimi aka bu? Oz-moz muddatga minimum necha pul puli bo'lsin? Kamida 4000 puli bo'lsa variant qilamiz aka. Xudo xolasa 4000 puli borlar, ko'pilga aloqaga chiqib olasizlar. Akamni sizlarga bitirib beradilar. Telefon nomeri aytaversiz. 050 4372. 050 4372. Bozorlaring bersan aka, salomat bo'linglar. Lasetti so'ragan obunachilarimizga 2011-yilda ishlab chiqarilgan Lasetti bo'ladi, Noran avtomashina bozorimizdan. Xo'p, yurgani qancha yurdi aka buni? 190 ming yurdi, balon holatlari yangi. 190 ming. Tirikchilikdami, dehqonchilikmi aka? Dehqonchilik. Pultlari bor. Dehqonchilik o'zlari mingan mashina ekan. Salon lyuks, chexol, poling ko'rigi bor. Rullari to'rtta chambarakli rul, flesh yo'q edi, qilishgan edi, pastga osilib bo'pti. Uni olish kerak edi. Shukana tarpedala yaxshi. Muzikani uni o'chirib qo'yaymikan? Oldin ochaylik. Orqasini ochamiz. Yaxshi, bu tomonda mana elegant pardalar bor ekan, orqa salonlari ham. Chiroyli, yomonmas, go'zal. Xolasa ma'qul bo'ladi sizlarga inshaalloh. Aka, buni motor hadovilari hamma joyida zo'r. Joyidami aka, oladi minadi? Yo'q, rasxod qilmaydimi? Yo'q, rasxod yo'q. Yo'q, rasxod yo'q. Hech qanday yo'q. Uni tushib ketmaydimi? Yaxshi o'rnashdimi? Akkumulyatori yaxshi, 1.8 motor, ABS. Sistema konditsioner kalsalar ishladi menga. Ishladi. Zapravkalari oldida ana. Gazda qo'yilgan. Dokumentlari generalni oldi sotdi. Bo'laveradimi? Dokumentda muammo yo'q, o'zlarining nomlarida ekan, generalni oldi sotdi bo'ladi. Motorlar yog' yemaydi dedilar ekan. Ustani temir gaz. Zapas balon bor. Orqalari xudo xolasa yaxshi. Güzel yuvib artib. Qo'ldan kelgancha chiroyli qilib qo'yishibdi. Kraska pitnolari qanaqa ekan buni? Aka, kraskalari? Kraska shu oldida, mana shu kapotda qoladi. Kapot qanot. Nari qanot hammi? Shu oldida, uchta detalda kraskasi bor. Ko'rsatib ko'rib olishaveradi aka.
Hop yaxshi. Narxini qancha aytyapsiz buni? 6.5 o'zi kam bor. 6.5 o'zi kam bor. Aka qancha qildingizdir bo'lmasa? 5000 toza. 5000 naqdga bermayaptilar. 5000 ga berilmayapti. 5.5 dan tepa ham qilishgan. So'rasa aytib beraman. Bozorda endi, ke bozor. So'radi. Aka yildan desam yo'q. Qancha pul? 6.5 o'zini kam bor ekan. Barter variant bo'ladimi aka? Yo'q, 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 unda qilmaymiz. Bor, bor, qilaveramiz, biz qilaymiz. Ana qiladigan bor edi. Bo'l, bo'lavera. Aka olsalar qilar. Ko'pga jentiraga almashtirib qo'yaveramiz. Bo'lavera. Variant kechi aka. Bo'laveradi. Variant ham bo'lavera. Bo'lsa mashinani tezroq oling aka, nomerni sizga qo'yib beraylik endi. Yo, meniki qo'ysangiz o'kamiz. Telefon nomeri aytib yuborsang aka, telefon nomerim yo'qolib qoldi kecha 3-4 kun bo'ldi. Endi hozir qayerga qilishadi ular aka? Adresni ayting bo'lmasa. Uchqur rayon, Anjan kolxoz. Aha. O'sha yerda qidirilda edi. Ay, telefon bo'lish kerak, 202mi? Ya, beramayman. 93-li magazinimiz menda ikkita bor. Ha? 93-li 050 4372. 93-li 050 4372. Xo'p, bozoringizni bersak. Sparklardan so'ragan obunachilarimiz uchun mana 2010-yilda ishlab chiqarilgan Sparkni, o'sha yangi so'nggi oblisovkalar qo'yib, yangi qilib qo'yishdi, relinglari bor. Nikelli rishotkalar qo'yilgan. Probegi qancha bo'ldi aka buni? 240 ming katta balon. Ichi ekan. Salon lyuks. Holatlarini yo'raylik ichi buni. Bitta odroq teshcha so'ragan jihozlarni bari bor. Poli ko'ringlari mavjud. Poliga biz ko'ringda o'zi bor ekan gilamchani. Rezinkaligidan, avshukani, tarpeydali, yaxshi xudo xolasi. Chalay urinmagan, boshqa bo'lmagan. Bu aka tirikchiligimiz sizga dehqonchilik o'z mingan mashinami? Aka, o'z mingan mashinasi. Egalaridan do'stlar, motor hadovoylari chiqimi yo'qmi? Koreyski motor endi 2010 bo'lgandan keyin konditsionerlar bor, gazlari. Kichpa kerin akkumulyator holati yaxshi. Kraska, fitna, rixtovka qanaqa aka? Mashkirilon tepa tarafida bor. Mashkirilovdi, tepa tomonida bor. Ha. Qolgan joylari toza. Oldi tumshug'ini o'zida bor. Ha, nimada? Kapotda bor ekanda. Kapotda oldi tumshug'ida o'zida bor. Qolgan joylari toza ekan. Stoffara o'sha bir paytlar kelgandan o'rinchini stoffara. Defizorlar qo'yilgan. Dokumentlari qanday bo'ladi aka buni? Generalni oldi sotdi bitaveradimi? Istalik temirga zapas balon bor, damkirat, balon kulich, hamma narsasi joyida. Xo'p, yaxshi. Puli qancha aka endi? 5300 kam bo'ladi. 5300 dan o'tib beramiz. Savdo ko'rdingmi aka, baho qilishdimi? Qancha qildi bir chiqqan, sir bo'lmasa. Kelishaveramiz. 5 tasi ketadi aka. Barterga bo'l berishga variantki? Yo'q. Faqat naqd pul bilan. Dokumentini aytdik, daverni soldi-sotdi qilib beraveramiz. Egalaridan do'stlar ko'rasizlar, variant-varianti bo'lmasa ekan, naqd pul bilan. Telefon nomer 93 676 1216. Bozoringizni bersang-ki, salomat bo'ling. Ko'rasizlar do'stlar, egalaridan.